Joriy yilning 1-choragida Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumani Yakkamulla mahalla fuqarolari yig'inida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida keng ko'lamdagi obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari olib borildi. Mahallada toza ichimlik suvi, yo'l ta'miri, elektr energiya va gaz ta'minoti, bandlik masalasi bilan bog'liq ko'plab ishlar amalga oshirildi. Uchko'prik tumanidagi Yakkamulla mahallasining qiyofasi bugun butkul o'zgardi. Dastur asosida amalga oshirilgan qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari natijasida mahalla hududidagi 10 ta ko'cha va ulardagi 721 ta xonadonlar, shuningdek ijtimoiy soha obyektlari obod va ko'rkam qiyofa kasb etdi. Yashash sharoiti og'ir bo'lgan 10 ga yaqin opa-singillarimizning uylari mukammal ta'mirlab berildi. Bizning uylarimiz oldin chala bitgan edi. Bir tomonlarimiz ochiq edi, shipirlarimiz yo'q edi. Uylarimiz bitirib, chiroyli qilib jihozlab, talos pardalarga chaqib berishdi. Mashinalar berildi, ish bilan ta'minlandim. Tovuqlar, xudoga shukr, tovug'imiz kuniga ruzg'orimizga yarab turibdi. Ishlab olib chiqib tikyapman. Baribir ayol kishi uchun boshqacha bo'lar ekan, uyda o'tirib pul topish, ballarni bog'chasiga, maktabiga jo'natish. Rahmat prezidentimizga. Mahallada qariyb 2 oy davomida 618 ta xonadonda obod xonadon mezoni joriy etildi. Ko'chalar obodonlashtirildi, 2 kilometr ichki yo'llar asfaltlandi. 1.2 kilometr piyodalar yo'lagi ravon qilindi. Bundan tashqari mahallaning kirish joyiga yangi peshlavha qurildi. 2.8 kilometr suv tarmog'i tortilib, 3500 metr gaz quvuri ta'mirlandi. 280 ta simyog'och beton ustunlarga almashtirildi. 5 kilometr elektr simlari tortildi. Mahallada nuroniylar maskani, otalar choyxonasi, yoshlar kutubxonasi, shaxmat shashka to'garaklari faoliyati uchun kerakli shart-sharoitlar yaratildi. Davlat xususiy sheriklik asosida bunyod etilgan mahalla fuqarolar yig'ini binosi keng jamoatchilik ishtirokida foydalanishga topshirildi. Albatta, mahalla ahli bu kabi ulkan bunyodkorlik ishlari natijasida har bir xonadon, ko'cha va mahallaga fayz, baraka kirib kelayotganligini e'tirof etishmoqda. Prezidentimizning tashabbuslari bilan shu obod mahalla dasturi juda katta o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. Qilinayotgan ishlardan ko'rib inson o'zidan o'zi rag'batlanib, yanada hayotga, yashashga intilish oshib boradi. Yakkamulla qaringki juda chiroyli go'shaga aylanib, bamisol to'y bo'layotgandek his qildim o'zimni, chunki to'ylar tinch va shukronaligi bor xalqqa yarashadi. Bugun mahallada o'zgacha bayram. Tantanali tadbirlar davomida mahallani ana shunday ko'rkam va obod ko'rinishga kelishida munosib hissa qo'shgan jonkuyarlar, sport musobaqalari g'olib va sovrindorlari munosib taqdirlandi. Ayollar daftari va yoshlar daftaridagi bir guruh hamyurtlarimizga bandligini ta'minlash uchun zaruriy mehnat anjomlari subsidiya asosida bepul taqdim etildi. Nuroniylar maskanida tashkil etilgan tadbirda so'z olganlar davlatimiz rahbari tashabbusi bilan obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida amalga oshirilayotgan ishlar Yakkamulla mahallasi kabi boshqa aholi o'ramlarida ham olib borilayotganligini ta'kidlashdi. Pirovardida eng chekka hududlarda obod mahallalar, zamonaviy sharoitlar yaratilishi va odamlarning hayot tarzi yanada yaxshilanishi aytib o'tildi. Tadbir davomida yangragan kuy-qo'shiqlar, go'zal raqslar, jo'shqin askiyalar mahalla ahliga xush kayfiyat ulashdi.